Hammasi 10 mingdan. Qizig'i yo'q. Assalomu alaykum. Musofir savdoda jivoy holatda ko'rishyapsizlar. Ya'ni yangilikda jivoy holatda beraman. Musofir savdo bugundan boshlab shanba, yakshanba, dushanba, seshanba dam olish kunlarida meni omborimga kelib turib, hali ochilmagan Adidaslar men saqlab qo'yganman. Ya'ni oxirida zo'r qilib efir qilib beraman degan va'dam bor. Hammasi 10 mingdan. Qizig'i yo'q. Kurtka chiqami, sportivka chiqami, kamzir chiqami, ko'ylami hammasi 10 mingdan. Agar kimda kim 10 ta ustuvach oladigan bo'lsa, bitta tekin bo'ladi. Endi eshitinglar oxirgacha. Yana sizlarga surpriz. Musofir savdo ketayotgan uchun sizlarga sovg'ani zo'rini qilib beray. Savdoda qilasiz, 10 ta ustuvachni olasiz. Telefon nomeringizni mana shu yerda telefonga eshik tagiga tashab ketasiz qutichaga. Chorshanba kuni xudo xolasa 50 dan ortiq odam qatnashgandan keyin birinchi o'ringa televizor, ikkinchi o'ringa to'klik mashina 320 minglik, uchinchi o'ringa velosiped. Barcha turdagi tovarlar mana shu kiyim-kechak mashetdan boshlanadi. Oyoq kiyim mashindan. Bu ham 10 ming wondan. Anjana buyog'i 10 ming wondan. Kelaverasizlar. Shanba, bozor, dushanba, seshanba, chorshanba kuni YouTube egasi aniqlanadi. Musofir savdo bilan xayrlashamiz. Ya'ni bu narsani qilishimiz sababi ikkita katta profilimiz blokka ketdi. Prямой efir ochilmaydi. Shuni hisobiga kelinglar. Shoshilinglar. Oxirgi aksiya bu.